Qo'limga tegding, o't mana yoqqa. Sendaqa nodir o'g'ilni keragi yo'q menga. Sendaqa chalaja o'g'il kerak emas. Yo'qol bu yerdan. Hali hammasini isbotlayman. Dada, siz meni aqli zaif deb haqorat qilgansiz. Nogron deb haqorat qilgansiz. Lekin men unday emasligimni isbotlash maqsadida bugun sizga avtomobil sotib oldim. O'g'lim, ahmoq otangni kechir. Qani mashina? Mana dadajon, yoqdimi?